Hazon nete is gibrid avtomobilimizda endilikda 30 000 dollarga qayd qilsalar bo'ladi. Ushbu avtomobilimiz gibrid hisoblanadi. Oldinlari 35 million dollar sotilgan ushbu avtomobilimiz. Bemalol kelasizlar, ushbu avtomobilimiz ham Eurobright salonidan olishingiz mumkin. Malibu olmoqchi bo'lgan akalarga indamay jo'natib qo'yadigan mashinaning xullasi bor. Gibrid deysizlar. Mana akalar gibridni option udari Michelin balonlar taqilgan ushbu avtomobilimizga 1160 km elektrda esa 300 km masofani bosib o'ta oladi. Buni obzorini kanalimiz kuzatishda davom eting. Podpisasi, like bosishni unutmang. Buni obzorini esa alohida qilamiz.